Audio Jungle. Qushlarni sindirgan ko'klam yoz bo'lay. Dillarni xush etgan dilbar soz bo'lay. Men uchun dunyoda eng ulug' inson otamning poyiga poyondoz bo'lay. Dardlarga dil tutgan sabri bahordir. Mehrni to'shagan qalbi javohir. O'g'lidan, qizidan jimgina olgan xavotir. Otamning poyiga poyondoz bo'lay. Dunyodan yuz burib yig'lagan chog'im. O'ksima qo'y deya aritgan dog'im, ishongan chorbog'im, suyangan tog'im. Otamning poyiga poyondoz bo'lay. Bolam deb tinmagan, yugurgan, yelgan. Dardim aytmasam da qalbimdan sezgan. So'zidan jannatning islari kelgan. Otamning poyiga, mehribonimning poyiga poyondoz bo'lay. Assalomu alaykum, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borayotgan qadrli obunachilar. Mana bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi Chuyanchi mahallasiga Abdumurod otamizni tabriklash uchun ajoyib surprizlar bilan birga tashrif buyurdik. Inshaalloh mana shu Jamoliddin akamiz uyushtirgan mana shunday surprizlar otajonimiz va onajonimizning ko'ngillarini maksimal darajada ko'taradi degan umiddamiz. Qani biz boshlaymiz. Ket. Avvalambor assalomu alaykum, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borayotgan qadrli obunachilar. Assalomu alaykum, mana shu xonadoniga qadam rajida aylagan jigarlar, qarindoshlar, opa-singillar, aka-ukalar. Mana bugun Iqro kitoblar to'goni jamoasi tabriklash akindiga mana shu xonadon sohibiyu sohibalarining ko'ngillariga quvonch va shodlik ulashish uchun tashrif buyurdik. Tashrifimizning asosiy sababchisi Abdumurod otamizni xursandchilik kunlari, shukrona lahzalari bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Davramiz badiy nuqtasiga otajonimizni oshirin onajonimiz bilan birgalikda taklif etamiz. Marhamat. Ravonim bir yo'llar, gulzorim gulsimlar, ko'kkaytar qo'ldan dadam soyasi. Dushmanga xor bo'lmadim, nuqsonga zor bo'lmadim. Yaşadım hep sunmadım. Dadam sayesinde yürütmen davran sürü. Dadam sayesinde yürütmen davran sürü. Dadam sayesinde Yana bir bora, assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Necha bahorni qarshi oldingiz? 60. Xo'y. Tilagimiz, niyatimiz bunday yoshlarni ko'pini ko'rishingizni va har bir tug'ilgan va tavallud kuningizda mana shunday jigarlar atrofingizda jam bo'lishini tilab qolamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi sizni xursand qilish uchun albatta farzandlaringizni chiroyli tilaklar, tabriklar, ya'ni Kamoliddin akamiz ularning turmush o'rtoqlari, Malika yangamiz, Jamoliddin akamiz ularning turmush o'rtoqlari, Kumushoy yangamiz, Dilorom opamiz, Mahbuba opamizning chiroyli tilaklari, tabriklarini sizga yo'llab qolamiz. Onajonimiz qanlar? Bugunki aytilacak chiroyli so'zlar, she'rlar. Albatta, mushu davlamiz shanlariga yangraydi desak, adashmagan bo'lamiz. Otajonimizga bugun xursandchilik kunlari yana bir karra muborak bo'lsin. Biz mana shu dilnomalarga, she'r qo'shiqlarga navbatni berishdan oldin marhamat, onajonimizga taklif qilamiz. Otamizga atalgan, onajonimizga atalgan
chiroyli sovg'a salomlariga navbatni bersak, so'ngra dilnomalarini tinglab qolamiz. Marhamat, sovg'alar kolleksiyasi. Birodarim, davring keldi surib qo'y. Qurullarim ko'ksinga bir urib qo'y. Qora davlat pul emasligin bilib qo'y. Men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Zor bo'lay deb zamonlarda savdo qildim ironlarda. Ey chiroqchi tomonlarda bir mehribon onam bor edi. Kamoldin akamiz, Jamoldin akamizning chiroyli sovg'alari muborak bo'lsin deb qolamiz. Inshaalloh yaxshi kunlarga nasib bo'lsin. Onajonimiz bilan birgalikda sayohatlarga, dam olishlarga, nabiralar bilan birgalikda dam olib kelmoqlikni Alloh
nasip eylesin deyip kalamaz. Ve barca otege bana şundayı baht nasip etsin. Barca onege bana şundayı çurali bahtlar nasip etsin deyip kalamaz. Yana bir barı ulgen güller ve çurali soğuklar, avtomobiller mübarek bulsun. Otamız selamet bo'lsalar, ularning duolarini olsak, olijonimizlar, olijonimiz omon bo'lsalar, ularning duolarini olsak biz bundan ham yuqori marralarga erisha olamiz deb qo'rqmasdan aytsak bo'ladi. Mehmonlarimizning duolari omon bo'lsin, salomat bo'lsin, bor bo'lsin. Chunki mana shu ota-ona farzandiga qilgan duosi shak shubhasiz qabul qilinadigan, qabul bo'lar ekan Alloh tomonidan. Dualarını farzandlaringizni, nabirajonlarni duo qilishdan charchamang. O'shma suning olovday, yuragida jo'rati, sochlari oq qirovday. Otam mening davlatim. Yugurdilar bolam deb, qalbimdagi lolam deb, bu dunyoda menga zeb. Otam mening davlatim. Onam mening jannatim. Otasizlar son mingda, qalblari nimda-nimda. Ko'nglim emas yaramda. Otam mening davlatim, onam mening jannatim. Shaxt qo'shilar shaxtimga, tojdir ular taxtimga, yaxshiyam bor baxtimga. Otam mening davlatim, onam mening jannatim. Uchmay qolsa baxtiyoyim, yordam berar dahoyim, narxi yo'q bebahoyim. Otam mening davlatim, onam mening jannatim. Mana shu mehribonimiz bizning, biz farzandlarning savlati, davlati otamiz, yerdagi farishtamiz, jannatimiz, onajonimiz salomat bo'lsinlar. Albatta, otamizni, onamizni qancha xursand qilsak, shuncha oz. Chunki biz mana shunday yorug', baxtiyor kunlarga yetishimizning asosiy sababchilari, baxtimiz egalari mana shu insonlar. Otamiz uchun, onamiz uchun bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin. Nomalarga navbatni bergan holda o'zining chiroyli tabriklarini Abdusalom amakimizni taklif qilamiz. Asolat amamizni taklif qilamiz. Chiroyli tilaklari, tabriklarini tinglab qolamiz. Marhamat. Mana bugun Abdurotda tug'ilgan kun ekan. Unga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilayman. Ballarni huzurini ko'rsin. Başarım bana koşkanma koşak arasın. Manyaklar basın etler gerisin. Abdurrahman Turgan da kızla bu uyku aradı. Ben bugün havanı kaydırarak ne çağırıyorum. Sağ olsun, selamet olsun. Ya Rahman, chiroyli tilak demaymiz. Duolaringiz bor bo'lsin. Omon bo'lsin deb qolamiz. Bu jonimizga bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin. Chiroyli so'zlarni, chiroyli tabriklarni davom ettirgan holda. Yana Muzaffar akamiz qanday? Kela qolasiz. Muzaffar akamizdan deyib qolamiz. Chiroyli tabriklar, marhamat.
Oza hamma zo'r gaplar aytib bo'ldi-ku endi bizga. Xo'p, Mahmudiymi? Akamiz, men bunday sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xandonda faqat mana shunday xursand kunlar ko'p bo'lsin. Minglar kirgan aka, ballaringizni baxt kamolini ko'rib yuraveraring. Bizlar baxtimizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har yili mana shunday haq beraveraring bizga kelib. Olqishlayveraylik. Yuzlar keling. Rahmat. Bitta bag'ringizga bosib qo'yasiz. Otajonimiz bir bag'ringizga bosib qo'yasiz. Arzangilar bo'lsin. Usmonjon tog'imiz taklif qilamiz. Usmonjon tog'a. Hurmatli aziz o'g'illar, men bugun Adolat tukamız tolgan kuni ekan. O'sha sinema o'sha qarsin, baxtli salomatli bo'lsin. Shu jigarlarimda oshiga, to'ylariga doimo bosh qo'yursin. Mana tolgan kunlarni yana bir bor tabriklaymiz. Sog' salomat bo'ling. Ey rahmat, darsangizlar bo'lsa tog'imiz. Otajonimizni doimo yonlarida turgan, yaxshisini oshirgan, yomonini yashirgan onajonimizga tabrik beramiz. Chiroyli so'zlar. Xo'p, chiroyli so'zlar tabriklarini onajon sizdan tinglab qolsak, so'ngra yana so'zlar, tabriklar bo'lsa davom etamiz. Marhamat. Ben bugün Hüseyin'imde 60 yaşlık iblis bile savaşırdım da. Hıda kanca ömür girgen olsa, bize baktığınızda sağ olsun, bella baktığa. Bize ömür kuruyorsun. Hem işte şimdi yaş günlerimiz kub olsun. Navaralarda çağıralar kurup yüreğilik. Sağ olasın. Ey Rahmat, salamat olayım anacağım. Aman olayım. Elbette biz farzetlerinin, abiyer hocalarının baktığına kemalini korkuştan çerçemeyin. Anacağımız için bitti kürali her sevgiler olsun. Rahmat, anacağımızın tabriklerini boşuna çekilgen halde Manzura xolamiz taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Muhammadiyevlar xonadoni, Tuxtevlar xonadoni eng kichik amakim. Akajon, umringiz uzoq bo'lsin. Doim sog' salomat bo'ling. Umr uzoq bo'lsin, bizga vaqtingizga har doim o'ynab kulib yuring. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, akajon. Mashallah, yaxshi kulayman. Tilagimiz niyatimiz. Ko'zdan oqqan har bir tomchi yoshlar sevinch va baxt yoshlar bo'lishini tilakdoshimiz. Yana mayli yana so'zlar bo'lsa, tabriklar bo'lsa davom etamiz. Undan oldin Mahmudjon bitta chiroyli tarona bo'lsa, sizga chiqqan barcha jigarlar bilan birgalikda Otajonimizdan onajonimiz bilan birgalikda chiroyli davra raqslariga taklif etamiz. Marhamat. Qani ketdik. Ben kuşumdan yastığımı iş kurar.
kadar Kararsız küçer gündüz kaşımda Şundan durmaz dilerini eskülerde Otelcan, otelcan canım madara Otelcan, otelcan bahtım duvara Otelcan, otelcan canım madara Otelcan, otelcan Yeah, I'm going to check your phone, check your phone.
Rahmat. Tilagimiz, niyatimiz, har bir o'zbegim xonadonda mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar, tomoshalar davomli bo'lsin. Yana bir bora Abdumurod otamizga mana shunday farzandlarning e'tibori muborak bo'lsin. Otajon, xursandmisiz? Inson yo'q. Maktabda necha yil faoliyatingiz? 35 yillik. Qariyb 40 yil. Mana shu qanchadan qancha shogirdlar yetishtirgansiz. Tilagimiz, niyatimiz barcha shogirdlaringizni hurmatida, e'tiborda bo'ling deb qolamiz va ruxsat bersangiz, mikrofon bilan sizga yuzlangan holda sizning ham aytmoqchi bo'lganlaringizni, taassurotlaringizni tinglab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli jigarlar, qarindoshlar, aka-ukalar, kelinlar, hammalaringizni xursandchilik kunimizga sherik turganlaringiz uchun xursandman. Hammalaringizga rahmat. Mana akalarim, jiyanlar, ukalar bilan qurshovida turganimdan xursandman. Bolalarimga rahmat. Farzandlarimni haqiqatan ham harom luqmaydirmay minnat bilan boqqanimizga ham hurmat qiladi. Men rahmat, xursandman. Kamoliddin o'g'lim, Jamoliddin o'g'lim. Dilorom qizim, Mahbuba qizim. Kelinlarim, qizlarim, ularga ham katta rahmat. Biror marta hurmatimni joyiga qo'ymagan joyi yo'q. Nihoyatda xursandman kelinlarimdan. Aka-ukalarim, opa-singillarimdan hammasi xursandman. Butun jigarlardan xursandman men. Hammani yaxshilik kunlari ko'p bo'lsin, xursandchilik kunlari ko'p bo'lsin. Ana shunday xursand kunlarga sherik bo'lingizlar. Sizlar xursandchilik kunlaringizga bizlar sherik bo'lik. Sizlarga man, Bali jamoa, kattadan katta rahmat. Ijodlaringiz bardavom bo'lsin. Charchamangizlar, gullab yashnasin. Bundan da xalq e'tiborli bo'lingizlar. Rahmat sizlarga ham. Butun hammaga rahmat. Vaqtingizga qarotlaringiz, o'g'il qizlaringiz salomat bo'lsin. O'g'il qizlaringizni Jamoliddin aka, Kamoliddin aka taklif qilamiz. Sizlardan ko'p bo'lmasa ham shu qisqa bo'lsa-da tabriklarni, tilaklarni eshitib qolamiz. Dilorom opamiz qanday? Opajonlarimiz chiroyli tilaklar, tabriklar, marhamat. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Sizlar xonadoningizga. Ayamdan dadam yuzlarga kirib, bu shahar baxtli bo'lsin. Bizlar baxtimizga sog' bo'l. Sizlar duo qilishdan charchamasangizlar, bizlar xizmat qilishdan charchamaymiz. Nasib bo'lsa keyingi hajga tayyorgal ko'raverasizlar, shu yilga nasib bo'lsa kelasiz. Assalomu alaykum hammaga. Bugun dadam tug'ilgan kuni, dadam tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'lsin. Har doim shu boshimizda, nima qilishimizda, qayga yurishimizda aytib tursin dadam. Sizlar baxtimizga sog' bo'ling dadam. Opalarimizdan tinglab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Qarindoshlarim. Men bugun ayajonim, dadajonimni tug'ilgan kunlari ekan. Ikkallari ham baxtimizga sog' salomat bo'l. Dunyo turguncha tursin. Ayam, ayajonim, dadajonim bor ekan. Tog'dagi suyanchiqlarimiz. Baxtimizga sog' salomat bo'l buyuringizlar aloyim. Assalomu alaykum, shu yerga yig'ilgan hamma og'ayinjonlar, xush kelibsizlar bizning xonadonimizga. Dadamni yubiley, ya'ni 60 yosh tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman dadajon.
Bu yaşlarını kupunu kurayım. Bizim vaktimizde soğumayın. Kursancılık sizle uygulamamız. Ayımdan sabır bardaştı uygulamamız. Aşkım her düğün bari bu türlükte. Maşinin bize boş kubuyoruz. Bugün günler sana tebrik ediyorum. Salomat bo'ling deb qolamiz. Albatta. Otajonimiz samimiy, barokatli inson. Otajonimizni ikkita o'g'li, ikkita qiz emas. To'rtta o'g'li, to'rtta qizlari. Albatta mana shunday kelin emas. Qizlari kabi mehribonlari, yangi bilolarimizni ham tabriklar muborak bo'lsin deb qolamiz. Eshitamizmi? Keyroq ham talablarga binoan Halima xolamizni, Dilbar xolamizdan ham bir shingil bo'lsa-da shurali tabriklarni, shurali so'zlarni tinglab qolar ekamiz. Hanifa xolamizdan marhamat. Kelsizlar. Qaynimni tug'ilgan kuni ekan, o'sha yuzlardan ostin. O'sini mana birga qo'sha qarisin. Navora chavoralar suyib yurishdi xudoyim bir deshlarga nasib ro'zaylasin. Topkalar faqat yaxshi kunlarga, to'ylarga bo'lsin. Bizlar ham shular yonida bosh qo'shib yuraylik. Assalomu alaykum, aziz qarindoshlar, urug'lar, mehmonjonlar. Mana bugun kuyovimiz Amirjon tug'ilgan kuni ekan. Oy shirin jonimni ikki o'qishga qarisin, umrlari uzoq bo'lsin. Mana shunday 60 yoshlarni ko'pini ko'rsin. Ilohim uzoq umr ko'rib balalarni huzurini ko'rsin. Mani balalari shunday chiroyli mashinalar olib ketdi. Buni minib iloyim yaxshi kunlarda to'ylarida minib yursin. Kamoljonam, Jamoljonam otasini shunday hurmat izzat qildi. Xudoyim bularni qo'llasin. Hamisha shu xonadonga yaxshi kunlarda to'ylarida kelingizlar. Bizlar ham shu yaxshi kunlarda kelaylik. Abdumurodjon yuzlarga kiring. Tabriklayman alay qo'sha qaringlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Albatta o'zbegimning to'yi. Mana shunday xursandchilik daqiqalari yaqinlar didor bilan go'zal, chiroyli desak adashmagan bo'lamiz. Kelinlarimiz. Yangi bilolarimizdan chiroyli so'zlar, tabriklarni tinglab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hammalaringizga xush kelibsizlar xonadonimizga. Mana bugun dadamni tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yuzlarga kirib yuringizlar. Bizam baxtimizga, nevaralaringiz baxtiga sog' omon bo'lib yuringizlar. Ayam bilan qo'sha qaringizlar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolamiz. Va agar ruxsat bersangiz, barchadan chiroyli so'zlarni, tabriklarni eshitdik. Ana endi beg'ubor tabriklarni beg'ubor qalb sohiblari nabirajonlaringizdan tinglab qolamiz. Ismingiz? Ruslan. Ruslanbekdan, Ruslan Chagayevdan eshitamiz tabriklarni. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Bugun otam tug'ilgan kuni. Otam tabriklayman. Rahmat. Ey rahmat, o'zingizga salomat bo'ling. Osmonlar ko'ksimda qilib tasin. Bo'lishsam samoda yulduzni tutdim. Nima ham qilardim mening bir o'zim. Otam duosidan shu kunga yetdim. Onam duosidan shu kunga yetdim. Duogo'ylar biz mehribonlarimiz salomat bo'lsin. Yana bir kere xonadoningizga xursandchilik kuni muborak bo'lsin. Va bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borayotgan barcha yurtdoshlarimizga, mana shu yerga xonadoningizga tashrif buyurgan barcha jigarlaringizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Barchamizga Alloh mana shu Alloh roziligi uchun ro'za tutaman deya niyat qilgan yurtdoshlarimizga Allohning o'z g'oyibidan kuch ato etsin deb qolamiz.
Biz ise hayır demeyimiz. Yaxşı günlerde tüm tamaşalarda yana didar görüşmaklıkını Allah nasip eylesin. Kemal Dınakımız yukarıda niyet kılgenler gibi kilesi yıllarda yana siz kütmegen çoğali sürprizler bilen birgelikte biz ham kelib sizni tabriklamoqlik, onajonimizni tabriklamoqlikni Alloh nasib aylasin. Doimo farzandlaringiz bilan o'g'il-qizlar va mana shu ko'zingizni oqu qorasi bo'lmuş nabirajonlar bilan faxrlanib, g'ururlanib yuring deb qolamiz. Xayr demaymiz, yaxshi kunlarda, to'yu tomoshalarda didor ko'rishguncha. Kiroy kitoblar do'koni javosi doimo xonadoningizga omonlik tilab qoladi. Qadringiz, qaddingizdan baland bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Choyli qarsanglar, onajonimiz. Altyazı M.K.